آدم جو خلاه اسکیاد چون مدم نمایده با آواز شو خانه دنشتلده پویزن بر 16.5 ورسیسی اوچون قلنگه با خورور کارتا جدا هم که بودم موزگی تارت آلده سببه Yuragi boshli bu videoni ko'rmasan, barchaga rahmat. Do'stlar, bu juda ham qo'shli karta bo'lib, sizlarga bu kartani kechasi o'ynashni maslahat bermayman. Nimaga? Chunki do'stlar, bu kartada juda ham qo'rqinchli, shafqatsizlik kadrlar tiqil yotibdi. Bu haqida gapirmasa ham bo'ladi. Va undan tashqari juda ham qo'rqinchli personajlar, yo'q joydan qo'rqitib chiqadigan personajlar va undan tashqari juda ham qo'rqinchli syujet voqealar. Do'stlar, bu kartani agar sizlar o'ynab o'zingizlar duxingizni sinamoqchi bo'lsangiz, kommentariyada silka turibdi. Kiringlar. Yozib olinglar kartani 1.16.5 versiyaga kompyuter uchun. Like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar.